Assalomu alaykum, yaxshilar. Salomatmisiz? Yaqinda bir ayolning taqdiri haqida gapirib berishdi. Eshitib, ha, hech narsa bekorga bo'lmas ekanda degan xulosaga keldim. Hayotimizda shunday voqealar bo'ladiki, o'zimizdan, atrofimizdan, odamlardan xafa bo'lamiz. O'zimizni baxtsiz, omadsiz deb o'ylaymiz. Ammo keyin tushunamizki, bo'lib o'tgan ishlarda aslida biz uchun xayr bo'lgan. Ay qizim, o'ynayapsanmi? Alo, yaxshimisan, tuzumisan? Hozirgina seni o'ylab turgandim. Tinchib ketdinglarmi? Yarashib oldingmi? Yana boshladim-a? Bu bola hech tinch yurmas ekanda. Indamaganiga bu xohlagan ishimni qilaveraman deb o'ylayapti shekilli. Menga qara, agar yana nimadir qiladigan bo'lsa, menga ayt, qarab turmayman. Pochchang ham qarab turmaydi. Borib adabini berib kelamiz. Yetar. Qachongacha onasidan yashirasan? Ayt hammasini. Yashirib yuraverasanmi, ichingga yutaverasanmi? Bu ichingga yutgan saring bu battar qiladi. Boshingga chiqadi seni. Pichoq borib suyakka qadaldi. Yetar endi. Alo. Opa, nima bo'ldi? Nasiba? Nasiba. Oycha, oycha, qizim qayerda ayting? Qizim qayerda? Qizim ko'rishim kerak. Yo'q, hech fikrimiz. U yotibdi, hali o'ziga kelmagan. Yo'q, yo'q, kiraman. Qayerda ayting, kirmasam bo'lmaydi, jon oycham. Dadasi ayting, qizimiz qayerda? Ko'rganda kirar, kirmay. Yo'q, qo'y, hali ko'rishim kerak. Bular shunaqa kattaning gapini bir tinga olmaydi. Oya, bo'ldi. O'taya qilsan ham. Shunaqa. Hamma narsaga ruxsat berib qo'ygandan keyin mana shunaqa bo'ladi. Hammasiga mana shu qurib ketgur telefon aybdor. Menga qara. Shu xotiningga faqat gap, gap, gap kerak. Bittasini o'ldirib qutuldi. Mana ikkinchisini endi nogiran qilib qo'ydi. Oyi, yessiz sallaga bola. Oyi, qo'ying asabiylashmang, o'zi ichitim yeyotibman. U ham ataylab qilmadi-ku bu ishni. Ha, qaysi ahmoq u ataylab qiladi ishini? Ha? Ha, fahm farosat bo'lmagandan keyin mana shuda. Voy, sen ham ko'rdingmi? Ha, dahshat. Nimani gapiryapsizlar? Biz ham bilaylik. Nima Oydin har doim hammadan oxir kiyinishini bilasanmi? Chunki u maxluq chandiq bosib ketgan. Badanni ko'rsang, tap etib o'zingni tashlab yuborasan. Qanaqa maxluq? Toming joydami? Ishonmaysanmi? Xonada sumkam qolib ketgan ekan, ichida suvim bor edi. Xonaga kirganimda Oydin kiyinyotdi. Voy, yelkasini, qo'lini ko'rganingizda hamma yoq g'adir-budir. Voy, dahshat. Ko'rsang, qo'rqib ketasan. U juskinodan ham battar. Qo'shinglarcha qizlar, shuncha yildan beri birga o'qiyapmiz. Kerakmi shunaqa gaplar? Voy, advokat xonim, bizga bor gap aytyapmiz. Shunchun ham u bizaga qo'shilmaydi. Yana kirillaganiga o'layman uni. Ana, kelyapti. Maxluq.
Bas qilinglar, uyalmaysizlarmi? Menimcha, u kasal. Voy qizlar, yuqumli bo'lsa-ya. Yo'q, jinnimisan. Shuncha yil birga o'qib yuqmagan, endi yuqadimi? Hali ham qo'ymadimi shunaqa qurmacha qiliqlarini? Opa. To'yib ketdim. Bor edim, hammasiga qo'l siltab ajrashib ketgim kelyapti, lekin bolalarim o'ylayapman. Keyin ota-onasi ajrashib ketgan deb uyga sovchi kelmay qolsa nima qilaman? Voy, qattagi yo'q gaplarni gapirasan, a? Hozir unaqaga qarashmaydi. Assalomu alaykum, xolijon. Voy, ke qizim. Yaxshi bo'lsin. Alaykum assalom. Bo'ylari o'zi katta qiz bo'lib qopsa-da, ke o'tir. Yaxshi borib keldingmi qizim? Ne kayfiyating yo'q? O'qishlaring yaxshimi? Maktabing yaxshimi? Bora qol qizim, kiyimlaringni almashtirdi, ukingni ham chaqir. Ha? Meni boshqa maktabga o'tqizing. Voy, nega? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Yo seni bu kim xafa qildimi? Biroq nima dedimi? Gapir. Oyi, yo'q, hech nima qilishmadi. Unda nega unaqa deyapsan? Nimadir bo'lgan, gapir qizim. Nima bo'ldi? Ayt. Ha, nima bo'ldi? Opa, biram vahimachisiz. Gaplaringizdan odamning yuragi qo'rqib ketdi. Yo, nimadir bo'lganda axir. Bunaqa kelmaydi odam. Gapirsang-chi qizim, nimadir bo'ldimi? Qizlar kulishyapti ustimda. Nega kulishadi? Chandiqlarimni ko'rib, maxluqsan deyishyapti. Voy. Nega unaqa deyishadi? Ha? Chandiqlaringni qayerda ko'rib qolishdi? Jismoniy tarbiyaga kiyinayotganimda ko'rishdi. Nima qipti chandiq bo'lsa? Ha? Aybmi, gunohmi? Hali qarab tursin. Ertaga borib o'qituvchingni, yo'q, direktoringni oldiga boramanda hammasini ota-onasini chaqirtiraman. Shoshmay tursin hali. Opa. Oyi, unday qilmang. Qo'ying boshqa maktabga o'ta qolay. Opa, asabiylashmang. Choydan iching. Hammasiga o'zim aytdim. Opa. Meni kechiring. O'sha kuni sizni boshingizga qodirmaganimda bunaqa ishlar bo'lmasdi. Nega bunaqa deysan, unaqa dema. Mendan boshqa kiming bor seni? Kimga dardingni aytasan? O'sha voqeadan keyin haliyam o'zingizga kelolmayapsiz-da. Nima qilay? Yuragimni vahima bosaveradi, qo'rqib ketaveraman. Xuddi bolalarimga bir nima bo'ladigandek. Na ishda halovatim bor, na uyda. Ey Xudo. Hammasiga o'zim aybdorman. Kulitek qizimni o'g'liga qo'yib o'tiribman. Meni ahmoq. Opa, tinchlaning. Qarang, vahima bo'lib qopsiz. Balki haligi anu psixologga ko'rinarsiz-a? Dugona Maftunachi o'sha bir yaxshi psixologga boribdi. O'sha bilan gaplashaymi? Sizni yozdirib qo'yardik. Bilmadim. Bo'chinki aytib ko'raman. Oy, nam cho'qib ketdi. Tichlimkan, ha? Ha? Hali chiqmadi-ya. Men qarab kelay. Nimadir bo'lmadimikan? Opa. Opa. Yomon ham vahimachi bo'lib qoptilar. Assalomu alaykum dedi. Vaalaykum assalom. Dars qilyapsan. Qizim,
hozirdan qaysi oliygohga kirishini aniqlab olishimiz kerak. Dada, shifokor bo'lmoqchiman. Hisob kitobga qiziqyapti. Bankga ishga kirmoqchi edim. Nima bo'ladi? Dada, yaxshi shifokor bo'lmoqchiman. Oyimga yordam beraman, o'zimga ham chandiqlarimni yo'qotaman. Qizim, xavotir olma. Men bir yaxshi klinikani topdim. U yerda seniki o'xshagan chandiqlarni davolashar ekan. Rostdanmi? Ketkasi bo'lar ekanmi? Ha. Voy, zo'r bo'lardi dada. Buni qanchalar orzu qilganimni bilasizmi? Men oyim bilan o'sha klinikaga borib, ko'rishib gaplashib kelamiz. Shifokor bilan ham gaplashamiz. Rahmat dada. Mayli, sen darslaringni qilaver. Yig'gan pulimiz operatsiyani yarmiga ham yetmaydi. Balki mashinani sotarmiz. Dada, shunaqa demang. Mashinani sotsak qanaqa qilib kun ko'ramiz? O'zi oyligingiz arzimagan pul. Mashina sotib olsangiz nima qilamiz keyin? Kira qilyapsiz, har holda kam ko'stimizni yopyapsiz. Kelib turibdi deyman-da. Yo'q. Bo'lmasam kredit olamizmi? Voy, qo'ying, kredit olmaylik. Otti kallasidek foizi bor. Keyin nima qilamiz? Agar to'la olmasak, uydagi bor bu narsamiz olib chiqib ketadi. Bu psixologlaringga shuncha pul to'layapman. Shuncha foydasini ko'rmadim. Hali ham vahimani inisan-a? Mana choy ichib ol, o'zingga kelasan. Voy, vahima emasman. Shunchaki oldindan biluvchiman, ko'ruvchiman. Oldindan ko'rib, tasavvur qilib aytayapman. Dadasi, undan ko'ra qarindosh urug'lardan qarz olaylik. Unda sinini olaylik. Iya. Nega darrov singlimdan? Endi qarindoshdan qarz olsak, bilasan, vaqtida bera olmasak munosabat buziladi. Endi har holda singling shuni ovozi o'chib, kamroq kelib, kamroq gapirarmidi? Ha? Voy, dadasi, men o'laman desam siz kulaman deysiz-a? Ha, nima qildiysam bo'lmasam. Keling, yaxshisi akamdan qarz ola qolaylik. Akam yaqinda dachalarini sotdilar. Yutmaydi so'rasak. Tushuntirib aytamiz, vaziyatimiz shunaqa shunaqa, mashinani sotmaylik deymiz. Ishonadi, berishar balki. Oyi, dada. Ha, qizim. Voy. Uxlamadingmi? Vaqt allamahal bo'ldi. Sizlarda bir gapim bor edi. Ha, key qizim, o'tir. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Yo maktabda yana ubi kim xafa qildimi? Ha? Biror nima dedimi? Gapir. Yo'q. Onasi sal vahimani bosib olgan. Ha, g'alati kelganiga ayt, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Oyi, dada, operatsiyaga ishlatmoqchi bo'lgan pulingizni repetitorga ishlatsak-chi? Voy. Nega? Nega unaqa deyapsan? Har holda universitetga kirish oson emas. Tayyorlanib, byudjetga kirmoqchiman. Qizim, to'g'ri aytasan, lekin bu chandiqlaringni yo'qotish uchun qanchadan beri pul yig'amiz? Sen ham hamma qatori. Men shundoq ham hamma qatoriman, dada. Yo'q, qizim, sen meni noto'g'ri tushunding. Men bunday demoqchi emasdim. Dada, hozir chandiqlarim muhim emas. Universitetga kirishim muhimroq. Mayli. Shu o'qib, shifokor bo'lib, mana bu vasvas onangni bir nima qilmasang bo'lmaydi, qizim. Yana men aybdori? Xo'p, bo'ldi. Sen nima desang shu, qizim. Rahmat, dada. Mayli, qizim, yaxshidami? Hech narsani o'ylama, xo'p? Hammasi yaxshi bo'ladi. Dadasi. O'zi xohlayapti. Xullas, o'shandan keyin bo'ynim, kurelarim, yelkam chandiq bo'lib qolgan.
Mayli, siqilma o'rta. O'zim ham xalatingni yechganingda hayron bo'ldim. G'alati bo'lib qoldim, to'g'risini aytsam. Aslida bunda oyimning ham aybi yo'q, lekin har doim o'zlarini ayblaydilar. Hattoki panikka ataka bo'lib turadi. Yo'q, shunchalik. Lobar, sendan iltimos. O'zi bu gaplarni hech kimga aytmayman. Ichimdagilarni faqat senga ayta olaman. Yaxshi ham sen borsan. Hech kimga aytmayman. Senga ishonaver. Muhimi chandig'ing bo'lsa ham, o'zingni qalbing go'zal. Hech siqilma. Rahmat. Ye, Oydin, qara ana, Shahzodang kelyapti. Oho, yangi mashina olibdimi? Shunaqa. Voy, Oydin, namuncha befarqsan. Boshini aylantirib olishga aylantirib olgansan, lekin mashinasiga hech qiziqmaysan. Mashinasini nima qilaman? Muhimi, o'zi yaxshi, mehribon bola. Menga shunisi kerak. Ha, shunaqami? Salom qizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysizlar? Yaxshi. Xo'sh qizlar. Hozir menda bir para qoldi. Sizlarda-chi? Ikkita para qoldi. Ikkita bizda. Ikkitami? Ha, keyin bora qolaylik ertaga. Ichadi-yu, bugungi ishni ertaga qoldirma deb. Mayli, kutsan bir para kutimmanda. Kutib turaman. Kutasizmi? Ha. Kutaman, Oydin. Mayli, agar vaqtingizga achinmasangiz, kuta qoling. Voy, hamma vaqtim sen uchun. Bo'pti. Ko'rishamiz, xo'p. Ha. Yaxshi bo'ldi. Ko'rishamiz. Past kechamiz. Xo'p. Ha, baxti. Ha, kiyomma, ha, ha. Ha. Kutarmishlar. Qoyil. Ajoyibsan, Lobar. Ha, nima? Qayoqqa bormoqchisizlar? Kinogami? Xullas, kurs ishim bor. O'shanga tayyorgarlik ko'ramiz. Menga yordam berar ekanlar. Ha, hech bir romantik qizmasan de. Oydin, nima qilaman romantikani? Ye? Romantik bilan hayot qiziqdi. O'qishim bitirib olsam bo'ldi. Asosiysi shu. Bo'pti, ketik para kiramizmi? Tur, kech qolamiz. Uf, kulganing kulgan. Bo'pti, yur. Salom hammaga. Xalislar. Ha, Navbarxon, yangi sumkalar olibsin. Rahmat. Qalay, zo'rmi? Boy ko'tarib o'zini. Kechagina Oydinda ko'rgandim. Yoki almashib tutyapsizlarmi? Kechamdi, o'zim sotib oldim. Lobar, nega Oydinga taqlid qilasan? O'zing chiroylisan-ku. Chiroyliligimni bilaman. Keyinchi bu sumka ko'proq menga yarash, tan olinglar. Agar unga Botir qimmatbaho narsalar olib bermaganda, bunaqa yura olmasdi. Lobar, qalaysan? Yaxshimisan? Ne kechki bo'lsin? Uxlab qoldim. Ertaga kurs ishim-ku. Shunga tonggacha tayyorlandim. Nima qilamiz, o'tiramizmi? G'alati. Bola, sizlarga 5 minut vaqt. Keyin seminarimizni davom ettiramiz. Domla, mumkinmi? Nimaga, Abduazimova? Iltimos, kechga ruxsat bering, mazam bo'lmayapti. Hozir o'zim tashlab boraman. Suvga beringmi? Yo'q, ketsam maylimi? Menga qara, bo'lmasa medpunktga uchragin. Yoki ikkinchi qavatga chiqsang, professor Soliqov 5-chi kurslarga dars o'tyapti. Maslahat so'raysan bo'lmasa.
Hoy qizim. To'xtab turing. Labi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ha, keling. Qizim, ana dekanlar o'zingizlardami? A, Shahlo opamlarmi? Ha? Ularning darslari allaqachon tugagandi, ketgandilar. Nima edi? Voy. Kechikibsizlar. Yaxshi bo'lmoqchi. Ishimiz bitmaydigan bo'pti-da. Ketdik. Voy, to'xtang, to'xtang. Menga qarang qizim. Ana 3-kursda o'qiydigan Oydin Latipovani taniysizmi? Ha. Ne so'rayapsiz? Ana tanirkanlar. U qizni biz o'g'limga kelin qilmoqchi edik. Surishtirgan keluvdik. U qizni sevgani bor. Voy olmasam. Voy. Shoshma. Oldin ismini bilaylik. Ha, yaxshi ko'rgan yigitining ismi nima ekan? Kechirasiz xolajonlar. Men buning sirini ocha olmayman. Yo'q qizim, meni ham o'g'li mana shu yerda o'qiydi, 5-kurs. Botirjon, sevgani bor deganingizga mabodo ismi Botirjon emasmi? Ha, o'sha Botir. Ha, ana. Voy xudoga shukr. Xudoga shukr. Bo'lmasa xavotir olmasagan bo'lar ekan. Mahalladan surishtirdik, mana oilasi ham bormanigina ekan. Ha. Voy to'xtang, to'xtang, shu yerga keldik. Meni yaxshilab surishtirish kerak. Voy qarang qizim, ismingiz kim? Mening ismim Lobar. Ha, Lobarxon, siz shu Oydin bilan bitta kursda o'qiysizmi? Ha, kursdoshim bo'ladi. Ha, yaxshi. O'zi qanaqa qiz? Ochig'ini ayting. Biron-bir kamchiligi yo'qmi? Yurish turishi qanaqa? Rostini ayting. Yaxshi, hammasi yaxshi. Xotirim selayim bo'ladi. Aytdim-ku, yaxshi. Ha, yaxshi. Ketdik. Ha, mayli, yuring. Bo'pti. Mayli, bo'lmasa mayli. Mayli. Ketdik-a, bo'lmasa mayli, bekor ekan. Xolajonlar, turdik. To'xtanglar. Ha? Ha, tinchlikmi? Nima gap? Baribir ertami kechmi bu gapni eshitasizlar. O'shaning uchun o'zimdan eshitib qo'ya qolinglar. Faqat bitta iltimosim bor. Bir gap aytaman, hech kim bilmasin. Meni aytganimni aytmasanglar bo'ldi. Ha, yo'q, gapiring, gapiring. Nima gap? Ochiqni ayting. Nima gap? Bizimiz yaxshida. Ha, ha. Oydinni badani hamma yog'i chandiq. Ha. Voy, o'g'li. Botir bu haqda biladimi yo'qmi bilmayman, chunki har doim yopiq kiyinib yuradi. O'shanga ertaga to'y qilganingizdan keyin kuyib qolmaylar deb aytyapman. Voy, voy toba, nimaga chandiq bo'ladi? Bilmadim, bolaligida issiq suv quyilib ketgan ekan. Shunaqa deb eshitganman o'zini aytishi bo'yicha. Endi anig'ini men ham bilmayman. Mayli. Rahmat. Mayli, rahmat sizga. Xo'p. Voy opa, umuman bo'lmaydi u qiz. Aytmasam, keyin baribir biladi-ku. Ammo shunday yigitga tegib ketaveradimi? Men esa shu chiroyim bilan qolib ketaveramanmi? Men aytganimni bilib qolsa-chi? Balki bilmas. Toba, hozirchi aferistlar juda ham ko'payib ketgan. Qarang opa, kasalman qizlarni ham tuppa-tuzu yigitlarga tiqishtirishadi-ya, uyalmasdan. Namuncha shoshasan-a. Oldin qiz bilan gaplashaylik. Undan keyin onasini ham ko'raylik. Opa, qiz buni Botirga aytmagan bo'lsa, onasi sovchilarga aytarmidi? Yashirishadi. Ye, assalomu alaykum, xolajonim. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Yaxshi keldingmi? Xudoga shukr. Ha, qaysi shamollar uchirdi? Ay, sani shamolingda, jiyan. Sani uylantiramiz deb, ona ikkalamiz kavushlarimiz yirtilib ketdi. O'g'ri bo'lib nima qilasizlar? Manzilni berganman-ku. O'sha qizga borasizlar sovchiligi. Bordik o'sha aytgan qizingga. Xo'sh, tinchlikmi? Oyi? Sen o'zi u qizni yaxshi bilasanmi? Ha, yaxshi bilaman. Tinchlikmi? Bilib bo'psan. Badanlari chandiq ekanini-chi? Aytganmidi? Yo'q, chandiq? Ha, bolam. Bolaligida kuygan ekan. Shuning uchun hamma yog'i chandiq ekan. Yo'q, menimcha sili boshqa joyga borgansizlar sovchiligi. Lobar degan yaqin dugonasi bor ekan o'sha qizni. O'sha qiz hamma sirlarini aytib berdi. Badanida to'la chandiq ekan. Yoshligida kuygan ekan. Xola,
bo'lishi mumkin emas, chunki agar shunaqa bo'lganda menga allaqachon aytgan bo'lardi. Demak, bir balası borki aytmagan, yashirgan. U qiz seni aldagan. Avval uylansin, keyin qayerga ham ketardi, chidab ko'nikib yashayveradi deb plan qilgan. Xola, oyi, gap ochig'i, men u qizni juda ham yaxshi ko'raman. Uylansam faqat o'sha qizga uylanaman. Hozir bolam sevarsan, chidarsan ham. A vaqt o'tgan sari ko'ngling qolib ha boshqa qizlarni ko'rgandan keyin ha u qizdan aynib qolsang nima bo'ladi? Oilang buziladi-ku bolam. To'ppa to'g'ri. Yaxshilab o'ylab ko'rgin. Nima qilyapsan Oydin? Shunchaki o'zim o'tiribman. Senga bir gap aytmoqchi edim. Gapir, tinchlikmi? Dadamni ishlari bo'yicha Samarqandga yuborishyapti. O'shanga ketyapman men ham. O'qishimni o'sha yerga ko'chiryapman. Oydin, senga aytyapman. Ketyapman deyapman. Demak, sen ham meni tashlab ketyapsan, shundaymi? Tinchlikmi o'zi, nima yig'layapsan, menga qarachi? Nima bo'ldi? Botirni kutyapsanmi yoki? Turkundan beri domdaringlari yo'q. Telefon qilsam ko'tarmayaptilar, SMS yozsam javob bermayapti. Bilmadim nima bo'lganini. Nimaga? Agar avariya bo'lganida morgga olib kelishardi, xabarimiz bo'larmidi? Chinmisan, Lobar? Nima deganing bu? Bor-e? Hazillashyapman. Seni bo'lasan. Kuldiray dedim, nima qildi? Yaxshi. Surishtirib ko'raman, Botiring. Rostami? Lobar o'zichi. Sen meni eng yaqin dugonamsan. Sensiz nima qilardim? Shuning uchun qadrimga yet. Men siz rostdan ham nima qilarding? Mayli, men avval ishni bajaray, undan keyin rahmatlarga ko'mas. Xo'pmi? Ha. Hammasi o'zi seni deb bo'lyapti. Sen bo'lmaganingda Botir meniki bo'lardi. Tinchgina shu yerda yashayverardik. Endi yig'lab o'tiraver. Opa. Charchab ketdim. Sabrim yetmayapti, nima qilay? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oydin, yaxshi keldingiz. Oydin, yaxshimisan? O'qishlaring yaxshimi? Rahmat. Meni bu ahvolda ko'rishingni istamagandim, jiyan. Kechir. Qo'yiring, xolajon. O'zi bo'lajak doktor bo'lsam, bunaqa narsalarni ko'p ko'raman hali. Lekin xola, nima uchun hammasiga chidab kelasiz? Menga qara. Hali yoshsan, tushunmaysan. Avval turmushga chiq, bolali chaqali bo'lgin. Ana undan keyin chidash, chidamaslik haqida gaplashamiz. Jiya. Bolalaring mo'ltirab ko'zingga qarab tursa, qanday chidamaysan? Qanday chidamaysan? Lekin xola, siz eri shu ahvolga solayotganda bolalaringizni ko'zi mo'ltiramaydimi? Menga qara qizim, bor. Oshxonaga kirdi, ishlaringni qil. Darslaringni qil. Bizga biror nima tayyorla. Nima yegin kelyapti? Yo'q, opa. Ishtaham yo'q. Kerak emas. Lekin xolajon, men siz o'rningizda bo'lganimda yashamagan bo'lardim. Oilasini hurmat qilmagan odam boshqa hech kimni hurmat qilmaydi. E'tibor ber.
Assalomu alaykum Botir aka. Qayerda yuribsiz? Nima yo'q bo'lib ketdingiz? Rosa xavotir oldim sizdan. Shunaqa odam bo'ladimi? Ayga qara. Nimaga sen agentini yubording? Qanaqa agent? Toppa turib uyimga bostirib ketdi-ku. Rostdan bostirib kirdimi? Men unga hech narsa deganim yo'q, bilmayman. Oyda. Nimaga menga kuygan chandiqlaring borligi haqida gapirmagansan? Turmushga chiqib olay. Keyin nima bo'lsa bo'ladi deganmiding? Yo'q. Oyda. Savolimga javob berchi. Nimani o'ylading? Nohotki butun umr sezmaydi bo'ladingmi? Voy bo'lajak shifokor. Buni yashirib bo'lmasligini bilmasmiding? Botir aka, yaqinda operatsiya qilishadi. Hech qanday iz qolmaydi. Qo'ysang-chi. 3-chi darajali kuyish. Yana 40%. Operatsiyada terini ko'chirib o'tkazish to'g'rimi? Hali singib ketadimi, ketmaydimi? Hech bir shifokor bunga 100% javob bermaydi. Xullas, oramiz ochiq. Nima? Oyda. Oyda. Sen juda ham yaxshi qizsan. Chiroyli qizsan. Men seni jonimdan ortiq ko'rishim rost. Lekin senga uylana olmayman. Meni to'g'ri tushun. Nomard deb o'ylamagan. Shunchaki bunga irodam yetmaydi. Endi ko'rishmaymiz. Bugun hujjatlarimni olib ketgani keldim. Men Samarqanddagi institutga hujjatlarimni topshiraman. Ya'ni joyimni o'zgartiraman. Shuning uchun senga baxt tilayman. Sog' bo'l. Assalomu alaykum Oydin Shavkatovna. Va alaykum assalom. Hamma ordinatorlarni soat 2 ga yig'ishyapti. Tushunarli. Haliga sizda bir iltimosim bor edi. Qanaqa iltimos? Gapiring. Ertaga oldingizga kinoim olib kelmoqchi edim. Ko'rib qo'ying iltimos. Ertaga dam olish kunimi? Ertaga Saodat opa shu yerda bo'ladilar. Bemalol ishonib topshirsang bo'ladi-ku. Yo'q, aynan sizni tug'dirsin deyaptilar-da. Nimaga aynan men? Voy, hayron bo'lishingizni qarang. Axir siz shahardagi eng qo'li yengil akusher-ginekologsiz-ku. Sizga keladiganlar navbatini ko'rib, tanish bilishchilik qilmoqchi edim-da. Iltimos, yo'q demang. Zarifa, jon singlim, ertaga ukamga sovchilikka bormoqchimiz. Shunaqa deng, mayli. Unda siz boravering, inni yop kela qolaman. Yoki Saodat opa bilan gaplasharman. Zarifa, menimcha oping esalomon bolasini bag'riga olmaguncha suvchilikka boramasam kerak. Mayli, siz boravering deyapman-u, inniga olib kelarman. Zarifa, senikiga ketyapmiz, jinnivoy. Keling, bunaqa ahvolda bo'lsalar bora olmaymiz unda.
Voy, Oydin opa, bu nima deganingiz? Bilaman-u, telefondan uzilolmay o'tirasan. Mayli, men bora qolay, ishlarim bor edi. Ha, qoch, qoch. Qatgacha qochar ekansan. Jinni qiz. Aleyküm assalom. Yaxshimisiz Oydinxon? Rahmat. Dadam ahvollari yaxshimi? Oydinxon, bilasizmi? Shifokor bo'lganingiz uchun sizga hammasini ro'y-ros aytaman. Ularning ahvollarini hozir mo'tadil qilishga harakat qilyapmiz. Lekin baribir operatsiya qilmasak bo'lmaydi. Agar kech qolsak qanday oqibatlar bo'lishini o'zingiz yaxshi bilasiz. Operatsiya qancha turadi? Bepul. Nahotki, bu juda ham murakkab jarrohlik-ku. Undan keyin chet eldan jarrohlarni chaqirganingizni ham bilaman. O'sha jarroh hozir bizga bepul maslahat beryapti. Rostdanmi? Aldamayapsiz-a? Menga ishonmayapsiz-a? Yo, nimaga unaqa deysiz? Sizga ishonaman. Mayli, unda operatsiya kunini belgilab qo'ng'iroq qilarsiz, xabarlashamiz. Albatta. Albatta xabarini beraman. Mayli, yaxshi qoling, rahmat. Xabarini beraman albatta. Kutaman. Davron Abdullayev chaqirgan ekansiz? Ha. Shavkat akani ertaga operatsiya qilamiz. Ularni tayyorlash kerak. Qon bosimi oshib ketmasin. Nazorat qilinglar, xo'p bo'ladi. Ha, yana bir gap. Kassaga borasanda, mana shu kartadan jarrohlikka ketadigan hamma xarajatlarni to'lab qo'yasan. Tushunarli? Xo'p bo'ladi. Men qarab. Faqat bu haqda Oydin hech narsani bilmasin. Tushunarli. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Bo'ldi. Oydin Shavkatovna, og'ir bemor, kaltaylangan. Keling. Skrining bilan doplerga keyin operatsionniy xonaga xo'p bo'ladi. Gapirma. Hali ham narkoz ta'siridasan. Umumiy narkoz qilganmiz. Juda ham ko'p a'zolaring shikastlanibdi. O'zingga kelganingda gaplashamiz, xo'p? Bolam. Afsus. Bolam. Lobar, o'zingni bos. Senga bo'lgan xiyonatim uchun jazo olyapmanmi? Oydin. Meni kechir. Sotqinligim. Xayrligim uchun meni kechir. Unaqa dema. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hali ko'rmagandek bo'lib ketasan. Mana men aytdi deysan. Men seni aldadim. Kechga ko'ndirdim. Men uni sendan tortib oldim. Kechir. Tinchlan, o'zingga kelib ol, keyin gaplashamiz. Qimillama. Ammo o'ylab qarasam,
seni qutqargan ekanman. Yo'g'i, nimadan qutqargandingiz? Zarifa. Azobdan. Narkozdan keyingi holat. Bemorni alaqsirashini birinchi marta ko'rmayapsanmi? Lobar. Keyin gaplashamiz, xo'p. Dam olsin. Ko'z quloq bo'lib tur, xo'p. Xo'p. Eshiting, Lobar. Dam ol. O'zingga kelganingdan keyin gaplashamiz. Ichki ishlarmi? 8-chi tug'ruqxona sizni bezovta qilyapti. Kim ustimdan yozdi, ha? Kim yozdi? Kattalaring qani? Kim meni bizga berdi? To'xting deyapman-ku, kirish mumkin emas. To'xting deyapman. Oydin Shavkatovna, ming bor uzr. Ushlab qola olmadik. Lekin xavotir olmang, militsiya chaqirdik. Zarifa, sizga ruxsat, ketavering. Xo'p. Oydin sen bu yerde. Hurmatli fuqaro, men bilan yuring, idorada gaplashamiz. Shoq o'tiring. Uch ishlatishga majbur qilmang, yuring. Ket. Oyo, haqiqiy serial-ku, a? O'zingizga hech narsa qilmadim, Oydinxon. Hech narsa qilmadim. Siz ham xotiningizni ko'rgani keldingizmi? Yo'q, nega unaqa deyapsiz? Sovg'a bilan kelibsiz-ku. Lasmo. Meni bo'lajak rafiqam shu shifoxonada shifokor bo'lib ishlaydi. Bo'lajak? Bu sizga. Yo'q, siz meni bilmaysiz, bilaman. Bilaman. Siz juda chiroylisiz. Uning ustiga juda mehribon, qo'lingiz shifokorsiz. Siz men haqimda hamma narsani bilmaysiz. Axir meni chandiqlaringiz bor. Bundan ham xabarim bor. Dadangiz menga hammasini aytib berdilar. Hech qanday chandiq endi uni qaytara olmaydi. Nimani to'xtata olmaydi? Sevgimni. Oydinxon. Iltimos. Menga turmushga chiqing. Sizni choshirmayman. Iltimos. Bemalol o'ylab ko'ring. Javobingizni qancha kerak bo'lsa shuncha kutaman. Sözüm avvalida nima deganidim? Ayol sevgan insonni tashlab ketgani uchun ancha siqildi, hayotga qiziqish qolmadi. Ammo aslida bu uning uchun xayrli bo'lganini keyinroq tushundi. Agar bugun sizning hayotingizda siz o'ylamagan, kutmagan ishlar sodir bo'layotgan bo'lsa, aslo ranjimang. Men uchun buning qanday xayrli tomoni bor deb ozgina o'ylab ko'ring. Aminmanki, o'zingiz uchun foydasini topasiz. Omon bo'ling, azizlar.